Bakalım şuan sağıştı başladı. Mazda da. Yumuşak olsa da. Eştil yaptı mı? Eştil yaptı. Mazda da. Zora gene ne yapar ha? Kaç yüzü var. He çalıyız. Kim millet mi? Onu ettim öyle yetiştirdim. Aşı cap cap. Samarkand, zak, çetora. Bunlar kamını kelişti. Arzon qilib beraman. Boshda oling. Bolani ovoz, erki bola. Qo'ying mashinani boshiga deydi-yu, bosing. Oma yerini zo'r ekan-a. Botchi zo'r. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Zohiddin shopping o'tamiz sotiladigan 3ta sut ko'p sigirlarimiz bor. Ikkinchi videoyimiz xohlasa bu videodan oxirigacha kuzatib boringlar. Video ostiga like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroq chaqirib boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga seshanba, sanamiz 16 aprel 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Sut ko'p, ro'zor bob, bolalar yangi deganlarga 3 xil. 3-uchlasi ham deyarli bir-biridan qolishmaydigan sifatlari bor ekan. Bormi Sarvar aka? Assalomu alaykum aka, omonsiz. Obunachilar, bugun xudo xolasa YouTube'ni portlatamiz. Kechgacha. Yana biz mana ikkinchi videomiz. Telefonlar bo'layapti, nargilar sotyapti. Sotilyapti. Mana yana olibdilar. Bolasi novos. 15 tadan aka sutlar. Sutlar? Ha. Yo'q, ko'p, uchovini ham. Sut yo'nalishi demonlar. Xullas, oxirigacha kuzatib borsin. Narxlari ham bomba xudo. Afzal qilib beriladi. Ha, tishidan boshlaylik, keling aka. Mana u mana uni tishi, bolasi novoz, 15 ta suti bor mana tishi aka. 3-chi bolasi. Hali to'lmagan, ha, mana. 0142, ona 0142. Endi, xo'sh, mana mana bu xunaji, mana 2-chi bolasi, 6 kurak. 6 kurak, 8-si yorgan. Ha, mana 0123 mana nomlargacha bor. Tashlab beraveradi rasmini. Xo'sh, tashlab beraveramiz. Tashlab beraveramiz. Hozir mana to'qoldiki. To'qoldiki. Mana mana shoq chaltaja to'qolbasi, mana nuqtada turibdi. Katta katta ekan. Mana nuqtada, ha, mana. Ko'rdingizmi? Katta katta. Xullas, yosh mollar. Hammasi. Ha. 3-chi, 2-chi bolalari ko'pidan deganlar, sutlari bolalar yangisidan. Oxirigacha kuzatib borsalar, sigirlarni yurishlarini, sog'lishlarini ko'rsatib hamma ma'lumotini berib o'tamiz. Nomlarda boshida, o'rtada, oxirida qilib aytib o'tdilar. 91lik 117 0307 Telegram, WhatsApplar bor. Telefon qo'ng'iroqlar doim shunaqa sigillar bo'ladi. Birinchi videoda ko'rmaganlarga shvedlar chiqqan silkasi nasha berish mumkin. Nasha beraveraman. Xudolasi ko'proq olaman deganga ko'proq doim bo'ladi. Aloqa chiqmaslar qani olsam boshlar degan. Bismillohni boshlaymiz. Ko'ringlar, laykni bosib, laykni gumbillatinglar. Sog'ib beramiz. Xudolasi qani olsam boshlardik. Bismillahir rahmanir rahimda birinchi bo'lib shu qop qora bolasi o'ta ham chiroyli ekan uni. Ha, bolasi dahshat aka. To'g'risi bu safargi uchalasi sut yo'nalishidagina. Sut yo'nalishida rostdan aka. Deganlarga uchalasini pallab olaman deganlarga ham ma'qul keladigan shakli yelindorligi zo'r jonivordi. Aka, sut yog'i zo'r, qaymog'i zo'r, narxlari arzon xudo xolasa. Arzon-a? Arzon aka, eshitib hayron qoladi. Aka, 13 ta 14 ta suti bor. Hali dehqon nima oladi? Dimlarni aytsa, bir mahalli suti. Yeb ichishi, sog'lig'i, usish tepishiga 200% javob beramiz. Bir hafta 10 kun javob. Xullasi, sut yog'i. Shuni ko'rdingiz-a, lapakchi. Shuni tishini ko'rdik. Menimcha buni oxirida ko'rdik. Ha, tashlab ham beraveraman. 6 kurak 8-inchilarni chiqaring. Yonidagi bolasi 2 yo 3 ta. 3 ham deyorsin, bizdan nima ketdi? Bolasi lekin zo'r katta bo'lyapti. Ha, bolasi pompoq. Shimizgina qarang bolasi. Hali bundan oldin chiqdi-yu oq. Mashinga paragan. Ha, shunga pa. Semiz yo'g'onligini qarang. Necha oylik bo'lgan bolasi? Bolasi acha 30 kun, mana shu 1 oylik atrofida. 1 oylik atrofida qo'yilmagan narsa? Yo'q, mashinga marayapti. Mana popni qo'y deyapti. Bo'yi 125 ta atrofida chiqadigan. 120 dan oshiq lekin-a? Ha, 130 chiqadi. Shunaqa 125. 125 plus. Plus bo'lsa kerak, balki shunaqa ozmoz yab-yab bo'lishi mumkin. Yurishtirishlari yaxshi, toni ham chiroyli, yelini lekin yelini anchalik dadil. Ha, mol zo'r aka xudo xolasi. 13 litrda to'g'ri sog'layapti, 15 tagi xolasi mol bolasi. Bolasi ham yemayapti zo'qda aka. Yemayapti ham bo'lsa. Yemayapti. Sog'ib olaman degan odam qolish bo'lsa ko'p. Ha, 15 ta ham sog'avoradi, ay, sog'vasi. Bolasi yemizmasdan yurishtirishlarida necha pul sababi yaqinroq qilib ayting. Acha talashmaydigan qilaman, obunachilarga tushib beraman. Siz so'ramang, men o'zim zo'r qilib aytaman. 16,5 million kelishib bo'lsa, mana bittasini Qashqadaryo sotdik, qo'shib yuklab beraman. Hozir qo'shib qo'shiladigan bo'lsa, yo'lga arzonroq tushadi. Ha, 16,5 million aka Qashqadaryogacha qilib beraman. Ha, shu naqd ichida. Shu naqd ichida. 16 deylik. Ye, aka o'zi Qashqadaryogacha bo'lyapti-ku aka. 16 deylik. Yo'q, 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 o'zi 16,5 million tushib beraman aka. Qashqadaryoga to'g'ri yo'lga bo'ladimi? Qashqadaryoga bo'ladimi? Ha, Samarqand, Jizzax qatga bo'lsa tashlab beraveraman. Shu 500 tushib bering bo'pti. Yo'q, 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 tushalimmi aka? Kamini kelishlarmi? Ha. 200 mingdan tushmaysizmi? Yo'q, yo'q, aka o'zi keling.
Yaqin qilib aytdi. Yaxshi bo'ldi, suti ko'pda, aka. Aloqa chiqarasizlar, pullari aytildi, yurtishlari, dadilligi yaxshi, molni toni ham chiroyliq. Bolasi lekin xunajin ekan u. Novosga o'xshagan semiz ekan jon. Novos damini beradi. Novosdan kuchli. Sog'i beraman aka, nomerdan aytib keting. 91-117-0307-ga telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. 3 ta olaman deganga ham, 5 ta olaman deganga ham, doim shunaqa sigillar bo'lyapti, 1 ta olaman deganga ham iloji bor O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborishdi. Tezlab to'g'raylik aka. İkinci sigirimiz bolasi qo'ng'ir. Bolasi chiroyli ekan-a? Qo'ng'ir bolasi. Bolasi xunajin-a buni? Ha, xunajin. Sut ko'plarda bolasi xunajin bo'lgani yaxshi, bu yelanib hozirgidan ham kuchlimi buni yelanib? 15 ta, 14 ta, 15 ta paqirga tushyapti, aka. Yelanib o'rgan jonivor, ko'rinishi zo'r. Bolasi buniki kuragi 8-inchisi yoryapti o'zimi shuni? Yo, 6 kurak, aka. 8-inchisi bor edi-da. Ha, bor-u, ha, ikkinchi bolasi. İkinci bolasi bo'lsa kerak-a. Bolani chiroyli beribdi lekin jonivor, bolasi ko'rdingizlar, ajoyib rangi. 130 bor xudo xolasa aka bu. 130 atrof chiqadi-da. 25 bilan 130 atrofda deyaveradi, lekin yo'g'onligi yo'g'on ekan molni. Bu nechinchi, ikkinchi yo uchinchi bolasi necha kunlik bo'ldi? Ikkinchi bolasi, 3 bas. Qachta? Hoji tog'a qalay istuyinsiz? Assalomu alaykum. Bolasi aka kindigi turibdi shu bir haftalik atrofida, lekin qo'ng'ir. Zo'r sigir bo'ladi, haqiqiy. Kuchli mol bo'lar ekan. Bolasi ajoyib, lekin enasining yelini ham zo'r ekan, ko'rsin. Ha, boji zo'r, yuvoshligi zo'r aka. Yuvosh yaxshi, tapalaq, o'sha tapalaq sigir deganlarga beldor. Mana aka. Jonivor, yelini jonivor. Jonivor, jonivor. Bolasi shu yaqinda tug'ilgan. Kallalarni oling, kallalarni aka, mana kallalarni oling. Mana shu nomerdagi tishni ko'ra olasizlar, nomerni ko'rib turasizlar mana. Nomerni ko'rib ko'rsatib beray. Sifati yaxshi-kuni. Ey, zo'r zo'xta aka. 15 ta berib bolar. Nohlasa. 14 ta beryapti sut. Ha, sog'liq. Endi aka avvalo yedirsa, ichirsa, ustiga tepsi kasal bo'lsa, любой joydan qaytar kelib olaman, kasal bo'lsa. Sut yog'i oxirida. Xolasin 15 ta sog'sin, xolasin 12 ta 13 ta sog'sin, o'ziga qolib ola. Menga bas. Mandan sutini so'ramasin, moldan so'rasin. Moldi og'ziga yetqsa, hosilini beraveradi. Beraveradi. Dimlarni etisi yo'q aka, gap to'g'ri. Lekin zo'r, dimi ham yerga deb turadi. Yoki zo'r. Yelinlar shundan yumshoq aka. Pulini ish bo'ldi. 18 deymiz aka. 18. Ha. Kam bor. Kami bor. Hozirgi yo'sha 16.5 so'ramang deb ko'ring. Ha? Yo'q, aka, tushirib yubormang. 16.5 kam bor deb so'ramang. Ko'p mollar, aka. Bo'pti, ashna deb ko'ring, ashna yaxshiroq ekan bizga, ma'qulroq ekan. Ha? Buni Akmal akadan oldim. Akbarovatli Akmal akadan, Shomurod akan sherigi. Uka qo'qmasdan 18.5 19 ham aytavering dedi. To'g'risida aka, men 18 dedim, aka. Hopdi 17 dedi. Yo, yo. 17. 18 dan ozgina tushib beraman. 17 dedi lekin. 2000 tushaman, aka. 17.5. Yo, yo, kelinchoqcha. 17.5. Unda to'g'ri kelmay qoladi. Kelaversin. O'zi olinishi ham baland ko'rib turibdi, yozadi kommentariyaga. Hayron qolsin, bo'pti, hayron qolsin. Yo, yo, aka. Bo'pti, tushib bering, 500 ming. 200 ming tushib beray. Kamini kelishlarmi? Ha. 17 million 800 qilib beray aka. Kamini kelishlar-da. Suti ko'pda aka, 15 ta suti bor, yaxshi bo'lsa, to'g'risi aka. Xolos sutga deganlarga ham molni ko'rinishi yo'g'onligi ham yaxshini yo'g'on ekan. Tapalaq mol aka, tapalaq. Ro'zor bo'l bo'yi. Nomerdan ayting, sog'ib beramiz aka. Solishlarni ko'rsatamiz. Aloqaga chiqasizlar, yurtishlari ham, ko'rinishlari ham zo'r. 91lik 117-0307 Telegram, WhatsApplar bor, telefon qilaverasizlar. Boki lekin boki yaxshi ekan. 3-chi sigirimizga navbat. Bolasi Novos. 3-chi sigir bolasi 3 kunlik bo'ldi, Novos. Novos, ha? Bolasi Novos. 3 kunlik bo'lgan, jijisidan deganlar, bolasi ham chiroyli rangi, enasini ham. Buni ham yelini narigilardan qolishmas ekan-a? Ha, boch, boch deydi-yu, boch. Boch desa arzigulik. Boch misam? Aka ko'rishsin. Ey, paqirni tesh yuboradi, rostdan. Sut yaxshi beramiz. Ha, 14 ta 15 ta buni ham suti bor, aka. Bor, 14 15 litr sut, bo'ylari deyarli hammasiniki bir xil osmos. Bir-biridan farqi bor. Bolasi lekin eng jijisi shu ekan-a. Ha, Novos. Bugun 3 kunlik bo'l, Novos. Sonra kindiklar endi quriyapti. Endi adashmoqchilik bo'lmasligi uchun bolasi Novos. Shovlari vabshi zo'r, aka. Jijisining bo'ladi. Bosh, bosh, bosh. Bo, bo. Bolasi jijisi. Buni ham sizni ko'rgansizlar. 8 kuraymidi ekan. Menasini mutchiroqligi bolasi zo'r ekan. Bu jijisi hali nimaga ham to'ymagan. On pompa yo'g'ona beribdi lekin bolasi. Nima deysiz? Semiz ekan bolasi. Ha, bolasi pompo, aka. Ozg'on bermabdi, semiz berdi bolasi. Ayasi ham qarang, ayasini ham zo'r, yelini zo'r. 3-chi bolasi-da. 3 deyaveraylik, 2 desa yolg'on bo'lmasin. Lekin bostin etisi yo'q. Chisa katta-katta. Ha, katta-katta. Katta-katta ko'rdik. Shovlari yomon, yelini ko'rsatingda yaqinda. Tashaban beriladi o'zlariga rasmlari, tutalari ham chiroyli ekan. Tutay targ'il ekan jonivor. Chiroyli ekan. Pulini yomon chiqadi, aka. Sog'ib ko'rsatamiz. Arzonroq qilib ayting pulini. Puli arzon. Necha pul? 18.5 million hammasi ekan. Kam. Kam. 17.5 hammasi ekan dedi. Bo'ladimi? Shuninga endi tortishmaydi.
Bitta so'radi. Bolasini ovoz molxonani qira oladi deydi-yu, mana aka, mana. Jon aka. Bo'laram? Yo, Zohid aka, mana bir safarga. Bir safar bizatgan ham bo'lsa, bir safar bizatgan ham bo'lsa. Keling. Ayinda shunaqa. 17.5. Yo, 18.5 aka. 18. Kamiga ishladi. 18.5. Molbozada aytishadi-yu, sotmasam men sotdim deyshadi-yu, ashnaqa bo'lib ketadi hozir. Ha, 17.5 ga sotamiz. Kamiga ishladi. Yo, unaqa men Jon aka. Kamiga ishladi. Zohid aka, keling. Bugun xudo xolasa kayfiyatim zo'r. Bugun ta'sirlatib yuboramiz. Xudo xolasa aloqa chiqarsam 18 deymiz. Bo'ldi, aka 500 tushaman shundan. Ey, kallangiz qimmillatmang. 17 million. Yo, 18 million deymiz, aka. 18 ashi gap-gap Samarqand, Jizzax ketaverar. Bo'ladi, kamini kelishdi. Ha. Agarda 3ta olaman, hammasini olaman degan bitta narx aytalamizmi? Yo, aka endi 3ovini olsa kelishtiraveramiz, aka. Ha, arzon qilib beraman. Boshda oling. Bolani ovoz, erkak bola. Qo'ying mashina boshiga deydi-yu, bosing. Bo'lmay yerini zo'r ekan, ha? Bochi zo'r ekan. Bochi zo'r ekan. Aloqa chiqasizlar, bo'ladi, 18 million aytildi. Nomerda aytib ketding. 91-117-03-07 telegramlar bor, yozaverasizlar, telefon qilasizlar. Omad sutga deganlar yo'qadigan, bu ham suti zo'r bo'lsa kerak. E, vashi zo'r, aka, xudo xolasi. Ko'rsatmasini, bosh desangiz, yugulik, katta o'g'li boki bor ekan, gapni ochig'i. Endi sog'lishlarini ko'rsatamiz. Nog'olasi sigillarni endi sog'lishlarini ikkitasini sog'ib beraman. Birinchi sigirimiz bolasi Xunajon, ikkinchi sigirimiz buni ham bolasi Xunajon, mana qo'ng'ir. Chiroqliqa bu, o'tayan jonavor. Ikkitasini ham lekin bolalar semizligi zo'r ekan. Sigirlarni endi sutlarini hammasini sog'ib beramiz. Sog'ib beramiz. Nomerlar aytib ketgan aka. 91-117-03-07 Telegram, WhatsApplar bor. Oxirgacha kuzatganlarga dollar seni ham kelishtirib beriladi. Ha, xudo xolasa telefon qilishaveradi. Aloqa chiqarasizlar, klientlar yo'lida bo'ladi. Duoda bo'lib tursin xalqim, xudo xolasa. Manda mana 2020 dan beri sotsak, xudoga shukr, aka sotyapmiz. Sotilyapti. To'g'risida, nimaga yaxshi mol olib kelsangiz, aka sotiladi. Kerak bo'lsa bozorga olib chiqib ham shu aytayotgan narxlarimizga sotamiz, kerak bo'lsa-da. Bu YouTube maqsad qimmat ekan deyishmas. To'g'risi, aka. Muhimi YouTube'dan bir narsa borki, o'sha tayyor narsani yetkazib berish, keyin misol uchun kimdir vaqti yo'q bo'lsa, shu vaqtidan to'g'risi o'zi foydalanib olish uchun yetkazib berilyapti. Aloqa chiqarasizlar. Tovushni ham boshladik mana. Naporlarni ko'rib qo'ysa, naporlari vaqti zo'r mana aka. Mazza qilib sog'aman. To'rovni ham ko'rib ko'ring mana. Uchun orqada. Ha, orqada esi. Mana aka. Uni bemalol bo'shaganda ham ko'rsatib turamiz mana aka. Naporlari yaxshi-kana. Ha, naporlari zo'r. Narigini ham to'rovni ko'rsatib qo'yaring. Katta paqirdan boki katta turibdi bo'lsa. Mana mana ikkinchi sigirimizni ham sog'ishda boshladik. Napollarini buni ham ko'rib, mandan ko'rsam bo'lar ekan-a? Ha, ko'rsatavering. Bu tomondan ko'rsam. Oldilari sog'layapti. Hozir oldilari sog'layapti, napor buniki ham zo'r ekan. Mana aka to'rovini ham ko'rib qo'yishsin. Zo'r ekan-a? Napollari buniki ham yaxshi ekan. Nuhlasen sutlarini hammasini sog'ib beramiz, o'rtada uzib turamiz, sog' bo'lay deganda yana ko'rsatamiz. Aloqa ochib qo'yasizlar, 91lik 110-17-03-07 Telegram WhatsApplar bor. Telefon qilsa arzon qilib beriladi, ularga 5 shikast yetib beriladi. Sigirlarni xolasi ikkalasini ham sog'ib bo'ldik. Men bolalari ham emmatda aka, to'g'risiz. Bolalari ham qolyapti. Bolalari ham. U bo'zaydi, qarang, u emmasa bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bolasi o'ta ham dadil bo'ladimi aka? Xolasi mana taqinlar to'ldirdi, kelasi sigirimizni ham sutlarini ko'rib qo'ysak. Bolalar aka olib keling, yog'ini ko'rsating, qolaversin bolasiga, keling. Qoldimi bittasi? Qolyapti bittasi. Keling oling. Aha. Faqat lim qildi, uyami? Mana. Bunga to'kirasiz. Hop, bunga to'kirasiz. Xolasi mana sog'lishlarini, napollarini ko'rdinglar, sut yog'i ham yaxshi-kana qo'yiladi. Ha, vaqti zo'r aka, mo'rlar. Orqasidan ham ko'rinyapti mana qo'ygani, mashinaniki. Oyin odam moliyalchiydi aka, qo'yib yuboravering bolasi. Aloqa chiqarasizlar, ikkala sigirimizni ham sog'lishlarini, ko'rinishlarini ko'rsatdik, arzon qilib beriladi. Xolasi juplab olaman degan yana ham arzon qilib beriladi. Mana mana shu ikkita sog'amiz. 91lik 117-03-07 Telegram, WhatsApplar bor. Endi navbat 3-chi bolasi navosmidi shuni. Xolasi mana sog'ishni boshladi. Mazzada. Yumshoq bo'lsa-da. Eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Mazzada. Zo'r ekan napor, ha? Vashi zo'r, aka. To'g'risi, 18-ga shuni aytganingizga oldim ham deyorishadi, xudo xolasa, mana aka. Mana qarang aka, paqirni qaynatadi, mana aka.
Gördünüz mü? Napoli zor eken. Ha, vahşi zor eken. İki zamandan, iki de pakaya sağlayıp yani görüyorsunuz. Dolayısıyla Napolları zorudan. Bola hem ne olmaz? Bolası ne olmaz hakikaten. Köp, sütleri köpüden. Dolayısıyla ahlar arzı ondan ahtakallarına nasipsin. O'zbekiston bo'ylab kelishilsa, jo'natvorlar bilan aloqa qilib qo'yasizlar. Sutlari ko'pidan egalar o'zi yig'ilibdi, cho'lasi ham. To'g'ris. Hozir turamiz, faqatlar to'ldirganda yuk tugagan deb ko'rsatamiz. 91-117-03-07 telegram WhatsApplar bor. Mana tugatdik, xolasi ikkala faqatda ham joning sog' bo'lsin degan qat'iy yozib qo'ydi. Yoradi aka, haqiqat. Bolasi ham qoldi aka. Bu jin qizig'i beg'am ekan. Qarvosi yo'q, ikki tomondan sog'layaptimi, bir tomondan sog'layaptimi? Sut qo'yilgan ham yaxshi ekan-a. Joning sog' bo'lsin. Aloqachi qo'yasizlar, mana hozirgi ikkita paqir shu sigirdan chiqqan sut. Mag'dagi sigirdik, bu o'rtadagi sigirdiki, mo'y chekadiginiki. Shunaqada to'g'rimi? Aka, xudo xolasa, uchovini bir joyga olsa 15 tadanga hisoblab olishaversin. 45 ta berib qoladi o'zi. Beradi xudo xolasa. Aloqachi qo'yasizlar, arzon qilib beringlar, dona. Sog'sa yana berardi, ana to'yibdi bolalar. To'yibdi-da. Ano, tem bo'lgan katta bo'zak. Ashadaki. Aloqachi qilsalar, arzon qilib uylaringizga 5-8 beriladi. 91lik 117-03-07 telefon qilsalar ham, Telegram, WhatsApp'dan yozsalar ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarning chavonlariga Alloh baraka bersin. Kanalimizga mehmon bo'lib ko'rayotganlarga, obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga birinchilardan bo'lib shunaqa sigirlar chiqib olganda ulgurib olasizlar olishga. Rahmat. Sog' bo'linglar obunachilar, like'ni ayamanglar bugun. Boshqacha bugun. Xohlasa. Orzon qilib yetkazib beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalarning chavonlariga Alloh baraka bersin.